Man nima bu yerda o'tiribman o'zi? Man kimman? Siz babysiz. Sizchi? Ichini qulflab qo'yaman, ey. A siz kimsiz? Man mama shirinman. A yo'q. A. Manga tufli keldi. Yo'q. Ha? Bu senga sig'maydi. Kim aytdi? Man aytdim. E, Tak tak tak. Oh. Bolam, iltimos, man hammasini yig'ishtirsak bo'ladimi? Bo'ladi. Keyin nima qilamiz? Keyin ko'rpacha solamiz. Qayerga maskan? Ha. Yumshoq bo'ladimi keyin? Hı. Ko'rpachani qayerga solamiz shunda hozir endi? Bo'tga solma, boshimga sol. Boshimga sol. Ha, yo'q, boshingizga solmayman. Mana bu solsam bo'lmaydimi? Yo'q, bo'tda narsa turibdi. Ha, xo'p. Uzr, kesatish shart emas lekin. Asabiylashmang. Uyimdan ketdim bo'ldi, sen qol uyda. A few moments later. Sen jim o'tirgin, man ishga ketaman. Mana makiyajlarim tayyor. Voy, o, qarang. Sen jim o'tirgin. Xo'p, nima olib kelasiz menga ishdan? Hamma shkolat olib kelaman. Qaysi biridan olib kelasiz? Sifat bo'ladimi? Bo'ladi, bo'ladi. Ha, xayr. Yaxshi borib keling. Xayr. Mama keldi, mama. Voy, мамочка, nimalar olib keldingiz? Voy, shokoladlar. Shokoladli gamburgeri bu. Voy, bu makiyajingizni kim qilib qo'ydi? Salon chiqib qo'ydi. O, qani? Qaytaman bor. Karta ham, qani bunisi nima bunisi? O, права ham bormi? Haydovchilik guvohnomasi. Qo'y. Mashinangiz ham bormi? O'zim garajga qo'yib qo'ydim de. Mashinangiz zoti nima? Lamborghini. Lamborghinimi? Ey qoyil. Rahmat, mamajon. Azmidi bolajonim. Oy, no, no, mi topi ananam mani.